demak Buxorodagi navbatdagi obyektimiz qo'sh madrasa hisoblanadi. Buxoroda ikkita qo'sh madrasa bor. Birinchisi Abdullaxon 2 va Mudarixon. Bu 1588-1590 yil oralig'ida qurilgan. Demak, Abdullaxon 2 vaqtida Shayboniylar davrida mashhur Sarkarda ham davlat hukmdori bo'lgan. U bu masjidni qurishidan sabab Mudarixon o'z onasiga bag'ishlab bu madrasani qurgan. Buni obyektni strukturasiga qaratiladigan bo'lsak, Abdullaxon 2 madrasasi o'zgina tuzilish jihatidan egilgan holda qurilgan. Ya'ni uni ma'nosi onasiga ta'zim qilish ma'nosida. Struktura jihatidan e'tibor qaratadigan bo'lsak, madrasa o'zgina bukilgan holda qurilgan. Ya'ni qarama-qarshida o'z onasiga hurmat tariqasida. Chunki o'sha paytda bilamizki, onaga bo'lgan hurmat juda yuqori darajada bo'lgan va u o'z onasiga qarab 16-asrda Mudarixon madrasasini qurgan. Demak, bu ikkalasi ham UNESCO tasarrufiga kirgan davlat mukofotlaridan biri. Каждый раз что-то новое, да?